Ko'rsatuv homiysi Lactavita. Ona tabiatning shifobaxsh siri. Oradan 7 kun o'tib, Juma Ruxsor telekanalida Yaxshilik sari ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabin do'stlar. Assalomu alaykum, domla. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Ko'rsatuvimiz doimgidek mehmoni, ishtirokchisi Toshloq tumani bosh imom xatibi Shukrullo qori domla Egamberdiyev bilan bo'ladigan navbatdagi suhbatimizga xush kelibsiz. Endi domla, hurmatli teletomoshabin do'stlar, savollar yetarli. Va kelayotgan 5000 dan 10000 ga qadar kelayotgan savollarning aksariyati bir-birini takrorlaydi, faqat jumlalar boshqacha tuzilgan. Shuning uchun muxlislarimizdan e'tiroz bo'lishi tabiiy, nega meni savolim o'qilmadi degan savol. Olaylik taloq mavzusi, olaylik aroq mavzusi, olaylik boshqa mavzularda bir xil mavzuda savollar juda ham ko'p. Shularni biz hammasini jamlab o'ylaymanki, har bir savol bergan inson diqqat bilan kutib o'tirsa, aynan uni mavzusi boshqa bir insonning savoli ortidan geçilişi mümkün bo'ladi muammosi. Shunday ekan, ko'rsatuvimizni diqqat bilan tinglashni tavsiya qilgan bo'lardim. Ekran qarshisiga yaxshilab o'rnashib oling. Domla, xush kelibsiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. O'tgan galgi ko'rsatuvlarimiz haqida albatta muxlislarimiz juda ham bir chiroyli fikrlarini bildirdi. Ayniqsa qo'lda o'sha bunday qilib silkismaslikni sabablari. Bir so'zni aytganda, mana shu qo'l yuvishdagi shu holatlar bu dinimizga oid emas, bu millatimizga, qadriyatlarimizga oid narsa hisoblansa kerak. Shuning uchun biz shu qadar boy qadriyatga egamizki, faqat bu narsalarni biz o'zlashtira olsakgina yangi O'zbekistonga loyiq inson bo'lishimiz mumkin. Boshqa chora bilan hech qachon ko'chirmachilik bilan oldinga yura olmaymiz. Savollarni esa o'qishni boshladim. Xo'p, shu savolga ko'zim tushib qoldi-da. Shu savolni o'qishingizdan avval bu joyda farzandlarning yoshi aytilgan. Chunki aytmasiz maqsadga muvofiq bo'ladi, sabab o'sha oilada bizi oiladagi muhit aytilib turib kelishmovchilik chiqishi mumkin bo'ladi. Demak, hozir savol yo'llagan muxlisimiz agar tomosha qilib o'tirishgan bo'lsa, farzandlaringizning yoshini sirligicha qoldiramiz. Assalomu alaykum, Yaxshilik sari ko'rsatuvining xodimlari. Xo'jayinim har kuni aroq olib kelib, bir dasturxonda farzandlarimni oldida ichadi. Farzandlarim biri o'g'lim, ikkinchisi qizim. İçib olib farzandlarimni dasturxon oldida juda bir ortiqcha tergab diqqat qiladi. Nima qilishni bilmayapman. Farzandlarimdan xavotirdaman. Iltimos domla, shu haqida gapirib o'ting. Bunaqa holatlar juda ham ko'p. Xo'p. Alaykum assalom va rahmatulloh. Robbimizga hamd va sano, payg'ambarimizga durud va salovatlar bo'lsin. Yani yüz görüştürgen Rabbimizge hamdü sanalar bulsun. Hop, bazı bir savallarda eşitip kursan bulamız. Bazı bir savallarda eşitip gamgin bu kalamız. Kursan buladigan joylarımız ki bazı bir savallarda halkımızı ilimge intiliyekkenliği körünüp duradı. Şundan bagayet kursan bulamız. Bazı bir savallarda şükürlüke çöp gamgin bu kalamız sababı. Şu derecede bir yomon, tarbiyasiz, bir xulqi buzuq odamlarim bormi deb o'ylanib qolamizda. Mayli, endi bu azal azaldan bo'lgan yaxshi yomon degan nom eskitdan bo'lgan odam bolasi paydo bo'libdiki dunyoda Qobil va Xobil voqealari bizga o'zi namuna. Ya'ni Qobil ukasi Xobilni o'ldirganligi hasad sababli, kibir sababli, kuykanaylik ko'rilmaslik sababli shu hodisa bo'lgan. Bu degani endi tarixda hamma yaxshi yoki hamma yomon emas, yaxshi yomon bo'lib yashagan. Endi biz zamonamizda ham bo'ladi, iloji yo'q. Bu hech qachon bir millat yoki bir xalq hammasi yaxshi yoki hammasi yomon bo'lmagan. Hamma millatda yaxshisi ham bor, yomoni ham bor. Shuning uchun bilimli insonlarning bir gapi borki, millatni yomoni bo'lmaydi. Odamni yomoni bo'ladi. Shuning uchun hech qachon bir millat, bir makonni aytib, yomonligini aytib bo'lmaydi. Palon millat deylar, palondaqa, palon davlat deylar, palon viloyat deylar, palondaqa deyishlik bu o'sha insonlarning orasini buzilishiga katta sabablardan bittasi shu bo'ladi. Xo'p, endi bu savolda, bu savolni mana siz o'qidingiz, yengil, men eshitdim yengil, mana tomoshabinlar shu savol o'qildi, mana to'rt qator savol
eri kelib dastxon ustiga qo'yib ichib o'tirib, o'sha yerdagi qizini, farzandini, mana yoshlari 10 yoshdan tepadagi farzandlar shularni siqib suvni ichadi. Endi avvalgi ko'rsatuvimizda aytdik, bu mast qiluvchi narsalar nimaga shariatimizda qaytarilgan? Sabab buni iste'mol qiladiganlar mana ko'rayotgan bo'lsa o'zi biladi. Yoki oilasida iste'mol qiladiganlar bo'lsa shuni tasdiqlab o'tiradi. Odam iste'mol qilgandan keyin odamgarchilikdan chiqib qoladi. Mudhish voqealar, mana yo'l harakatidagi voqealar, mana ichki ishlar xodimlari, gay xodimlardan so'rasangiz, ichkilik oqibatida yo'l harakatida bo'layotgan hodisalarda odam bir ko'rsa yoki eshitsa nima deydi, bir larzaga keladigan holatlarga sabab bo'lyapti. Mana oiladagi holatlar, mana nikoh masalasida, nikoh buzilish masalasida mana ichkilik sabab bo'lib nechta oilalar buzilayotganligi, mana shulardan bittasi. Tasavvur qiling, yosh, navqiron, ham ruhan, ham jismonan, ham aqlan endi o'sib borayotgan go'dak bolalar o'tiribdi, bu yoqda ayol o'tiribdi, bu yoqda ota olib kelib shuni qo'yib, quyib ichib ichgandan keyin ittigi mastlik holatida endi ularga, ayoliga, zaifa bo'lgan ayoliga, go'dak bo'lgan endi shakllanayotgan bolalarga qilayotgan muomalani mana umuman eshitayotganlarda bitta tasavvur qilib ko'ringlar. Bu judayam bir qiyin holatda bu. Endi u ayolni birinchidan eriga bizda bir ignani uchcha deydi, ignani uchcha mehri yo'q bo'ladi. Birinchidan bolalarda umuman mehri yo'q bo'ladi. Bu bir, ikkinchisi ertotingi bolalarda tarbiyasiga salbiy ta'sir ko'rsatadi bu. Endi shunday erkaklar bo'lsa, balkim internet tarmoqlarimizda alohida savollarga alohida javoblarni qilib tarqatishga ham harakat qilamiz. Biz shunday erkaklarga aytamiz, ba'zi bir holatlarda qo'shtirnoq ichidagi ba'zi bir onalarda shu ichkilik bilan balolanib qolganligini eshityapmiz, guvohi bo'lib qolyapmiz. Biz shunday shaxslarga, shunday otalar, onalar, umuman jamiyatimizdagi umuman kim bo'lsa ham shundaylarga aytamizki, siz bu ishingiz bilan nafaqat o'zingizga, balki oilangizga, jamiyatingizga, kelajagingizga o'zingiz zarar yetkazasiz. Shun bilan birga oxirat uchun ham. Shuning uchun bunday otalar o'zi aslida shunday oilalarga o'sha mahalla raisi, mahalla oqsoqollari, o'sha hududdagi odamlar bu oilalarga aralashish kerak. Bu chunki bu oilada balkim bu xatda yozmagan yana qancha zulmlar bo'layotgan bo'lishi mumkin. Yana qanchadir odamgarchilikka, insongarchilikka, qonunimizga, shariatimizga to'g'ri kelmayotgan yana qanaqadir ishlar bo'layotgan bo'lishi mumkin. Bizga yo yozmagandirlar, yo yozgani qo'rqqandirlar. Bo'lishi mumkin-da endi. Endi bu oiladagi farzand ota shunday bo'lib turgandan keyin endi bu joydagi o'g'il ertaga kim bo'ladi? Qiz ertaga kim bo'ladi? Bu nima bo'ladi? Hani qush inida ko'rganini qiladi, bekorga bobolarimiz aytmagan, Luqmoni Hakim bekorga aytmagan. Ota kim bo'lsa bola shu bo'ladi. Shuning uchun biz hurmatli ota-onalar bolamiz qandoq bo'lishini xohlasak, biz shundoq bo'laylik. Bolamiz yomon bo'lishini xohlamayapmizmi? Biz o'zimiz yaxshi odam bo'laylik-da, shunda inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu joyda 100% shak shubhasiz o'sha ota aybdor hisoblanadi. Bu otada juda katta xato. Qiyomat kunida ham payg'ambarimiz alayhissalom aytganlardek, ota-ona qiyomat kunida mas'ul deganlar. Nimadan mas'ul? Ota farzandlaridan, er xotinidan, xotin eridan qiyomatda so'raladi. Bu joyda hech qachon bu narsani o'sha uyga olib kirib iste'mol qilgan ota-ona hech qachon bolasiga chiroyli ta'lim tarbiya bera olmaydi. Bu oila muhiti nosog'lom muhit hisoblanadi. Buni qanaqadir biz shu opamizga tavsiyamiz shu bo'lardiki, shu o'zingizni xo'jayiningizga gapi o'tadigan bemalol qattiq gapiraladigan shaxsga murojaat qilib, akalarimi, otalarimi, amakilarimi, tog'alarimi kimgadir murojaat qilib, shu uydagi muhitni, holatni aytib, buni chiroyli holatga o'zgartirishingizga harakat qilishingizni biz sizga tavsiya qilgan bo'lamiz. Albatta, aynan shunday qiling, muhtaram tele tomoshabinlar. Davom etamiz. Assalomu alaykum. Shukrlar domla, sizga bir savol bor edi. Agarki biror kimsani pulini yoki hamyonini va shunga o'xshash biror qimmatbaho buyumini topib olsangiz u, ammo ularning egasini topa olmasangiz nima qilish kerak? Masalan, o'zingizga kerak bo'lsa, shu narsani o'zingizga ishlatib yuborsangiz nima bo'ladi? Deya Tojikiston Respublikasidan
muhlisler bizge müracaat kılışı yaptı. Aleykümselam ve rahmetullah. Tacikistan koşunu devletimiz. İlahi hammalar tinç bolusun, sağ bolusun. Bizem Tacikistan ahliye salam biremiz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Azal azaldan kadriyetlerimiz bir, dinimiz bir, kadirdonligimiz juda ham mustahkam bo'lgan xalqmiz. İlohim bundan ham mustahkam bo'lsin ilohim. Xo'p shu joylarda turib bizni ko'rsatuvlarni kuzatib borayotganlar. Hammalaringga rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Duolaringda shu ko'rsatuvning xodimlari, kamera ortidagi xodimlar bor. Shu yigitlar hammalarini duolaringda eslab turishlaringni biz sizlardan so'rab qolardik. Endi bu tofollingan narsani shariatimizda luqata deydi. Ya'ni bir insonning mulkini yo'qotib qo'ygan, uni bir shaxs topib olgan. O'zi qanday bo'lish kerak o'zi aslida? Topib olgandan keyin egasini oqtarib topib berishi vojib bo'ladi. Bu bir, ikkinchisi yo'qotilgan narsani topib olgan odam guvoh bilan o'sha narsani olish kerak bo'ladi. Sabab erta o'tiningga balkim tuhmatga ham qolishi mumkin. Yoki shayton vasvasasi bilan bitta o'zi topib olganligi uchun erta o'tinningga fikri o'zgarib, uni bergisi kelmay qolishi mumkin. Shuning uchun mana mana shu narsani bir omonatdor odamni guvoh qilib turib, olib sanaladigan narsa bo'lsa sanab, ko'rsatiladigan narsa ko'rsatib, birovlarga uni sifat haqida e'lon qilinmaydi. Lekin narsa haqida e'lon qilinadi. Mana hozir alhamdulillah hali sivilizatsiya davrida yashayapmiz, rivojlangan davrda internet juda rivojlandi. Uni rasmini qo'ymasdan nomini o'zi aytiladi. Pul topolinsa pul deyiladi. Shakli, miqdori aytilmaydi. Telefon bo'lsa telefon topolin deyiladi. Nomi, shakli aytilmaydi. Muyumni nomi aytiladi xolos. Uni shakli bilan sifati aytilmaydi, miqdori aytilmaydi. Shunaqa e'lon qilinadi 1 yilgacha. Agar o'shanda ham bo'lmasa, eng afzali o'sha narsani o'sha insonning nomidan ihson sadaqat qivorishlik afzal bo'ladi. Mabodo shu shart bo'ladiki, mabodo egasi keyin topilib, siz topib olgan ekan shu narsani deb kelsa, o'sha narsani o'sha egasiga qaytarib oberishi kerak bo'ladi. Shu yerda ham bor lekin. Yo'q, mana endi bu savol keladigimiz topib bo'lmayapti. Umuman nom umuman yo'q, egasi chiqmayapti. Shunda nima bo'ladi desa, hali aytganimizdek, birinchidan sadaqa qilib olishing afzal. Mabodo hamma e'lonni qildi, hamma ijtimoiy tarmoqlarda tarqatdi, egasi kelmayapti. Kelsa ham yolg'onchilar kelyapti. Masalan, u kishim masalan deylik, S7 telefon topib olgan bo'lsalar, kelib taxmin aytayaptiki, S9 edi, qora edi deyapti. Yo, u bas deydi. Yo, bu S7 tilla rangini deb bilmaydi. Sabab nariga u yolg'onchi o'rtog'ini jo'natish mumkin-da. Shu tomoniga ham juda xushyor bo'lish kerak, chunki ikkita odam bilan eplab qo'ysa bo'ladi. Bittasi kirib taxminan aytadi, yo'q, biz topib olgan narsa S7 tilla rangida deganda, ikkinchi o'rtog'iga aytadi, "Bor, men telefon yo'qotdim, S7 tilla rang telefon desang, saniki bo'laveradi" deydi. Shu bilan olib ketib qolish mumkin. Shuning uchun hech qachon kelgan odamga e'lonlarda bu narsani sifati, soni aytilmaydi. Pul bo'lsa miqdor aytmaydi. Masalan, pul yo'qotdim deydi. 10 ta odam yo'qotgan bo'lishi mumkin. Xo'p, qana pul edi deydi. Masalan, yo dollar edi, yo yevro edi, yo o'zbek so'mi edi, yo bunaqa edi. Nech pul edi? Summani aniq bilmayman, lekin katmon deydi. Qana katmon deydi. Chunki bo'lishi mumkin. Masalan, katmoningizda pulingiz 10 million 755 ming so'm deb aniq bilmaysiz, to'g'rimi? Bo'lishi mumkin, sheti ham bor lekin. Lekin masalan, jigarrang katmonda, zamoyli ustida pistoni bor, ushaladigan, qo'lga tiqiladigan, bunaqa joyi bor, bunaqa sifatli katmonchada shu taxriban 10 million, 11 million atrofida pulim bor edi. Masalan, yo'q, siz adashdingiz, 2 ming so'm arzon aytganingiz nima deb bo'lmaydi? Sabab yana qayta aytaman, hamma odam toshni o'zi cho'ntagidagi, o'sha idishidagi olib yurgan pulni toshni bilmasligi mumkin, chunki ishlatgan bo'lishi mumkin, yoki taxminan uydan bitta shuni chim deb ne olib turib, cho'nta sumkasiga solib chiqib ketgan bo'lishi mumkin-da endi bu. Xullas, topib olgan odamlar endi qisqa qilib aytganda o'z egasini topib berishi vojib bo'ladi, e'lon qilishi vojib bo'ladi. Hozirgi zamonamizga olganda agar yana ham qimmatbaho narsa bo'ladigan bo'lsa, televideniyalarga e'lon berib, inshaalloh televideniyalarimizda bunaqangi e'lonlarga haq olinmaydi. Inshaalloh bunaqangi samimiy xalqimizni foydasi uchun bo'ladigan ko'rsatuvlarga inshaalloh hech qanaqangi to'lov yo'q. Xudo xolasa, xususan
bizi Ruhsar kanalımızda inşallah buna hangi az yine bir 5 sekund ya yani 7 sekund ketadigan e'lonlar gibi inşallah hak alınmaydı. Fakat yine sizdeki vacib narsa omonatdor bo'lishingiz kerak, o'z egasini oqtarishingiz kerak. Şu bir yıl içinde hem yok topalmadım dediğim bu siz inşallah şunların namlarından ihsan sadakat kıvarsız şeriyetke muvaffak işgigen bolas inşallah. Rahmet. Nabataki saval. Assalamu aleyküm. Xursand Bek ben. Andijonlik. Xursand Bek. Bizge şunu diye saval yollaptılar. 7 yanvar günü O'zbekiston telekanalida Hidoyat sari ko'rsatuv bo'lib o'tdi. Unda bir mavzu ko'tarildi. Ya'ni molni bozordan sotib olib, keyin uyga olib kelib, xashak berib sotsa halol deyildi. Shukrlar domla, sizni bir ma'ruzangizda bozordan olib, o'sha yerning o'zida sotsa to'g'ri bo'ladi degan edingiz, deyapti. Xo, va alaykum assalom va rahmatulloh. Xursandbek do'stimiz, Alloh rozi bo'lsin. Shunaqangi savdo haqida savol beryaptilar. Bu degani savdoda halol bo'lishlik dinimizni talabi. Xo'p, bu savolingizda endi men sizni noto'g'ri eshitgansiz, noto'g'ri tushungansiz deb o'ylayman bu ko'rsatuvda. Sabab Hidoyat sari ko'rsatuv respublikamizda o'sha diniy ma'nodagi ko'rsatuvlarning ichida eng nufuzlik xalqimiz kutib, sevib ko'radigan ko'rsatuvlardan biri hisoblanadi. Sabab bu Hidoyat sar ko'rsatuvlarida ustozlarimiz chiqib, xalqimizga pand va nasihatlar, savollarga javoblar beriladi. Endi bu ko'rsatuv haqida balkim men ham inshaalloh oqtarib ko'rib, bir ko'rishga harakat qilaman yoki bevosita bog'lanib so'rashlikka harakat qilib ko'raman. Xo'p, dinimizda oldi-sotdi savdosi. Bozorda olib, o'sha joyda og'zida sotishlik bu hech qachon harom narsa emas. Mumkin narsa bas, halol savdo. Qachon mumkin bo'lsa, olayotib aldasa, sotayotib aldasa, bu oborib xasha yediradimi, bir yil boqadimi, o'sha joyda sotadimi, bu mumkin emas. Lekin halol gapirib, to'g'ri gapirib aldamasdan olsa, halol gapirib, to'g'ri gapirib aldamasdan sotsa, o'sha joyda o'rnidan jildirmasdan sotishligi ham bemalol mumkin bu narsa. Hech qanaqangi buni qaytarilgan joyi yo'q. Faqatgina agar internet tarmog'ida o'sha ko'rsatuvni topa olsangiz, sizga iltimos qilgan bo'lardik. Biz shu yaxshilik sari ko'rsatuvimizni Telegram orqali Telegramimiz kanalimizga tashab qo'ysangiz, biz ham bir qator ko'rib shu haqida ma'lumot olardik, maqsadga muvofiq bo'lardi. Rahmat. Assalomu alaykum. Ukamning ismi Azizbek. Bir domlani ma'ruzasida aziz ismliklar ismini o'zgartirishsin deganlarni eshitdim. Nima qilsak bo'ladi? Ismini o'zgartirishimiz kerakmi? Javob uchun katta rahmat. Xo'p, avvalo ism masalasida ota-onani vazifalari farzandi haqqi hisoblanadi. U nima desiz? Chiroyli ism qo'yishlik. Chiroyli ism deganda hamma o'zini qarichi bilan qarichlamasi kerak. Chunki firmalarga, do'konlarga qo'yadigan ismni bolasiga qo'yib qo'yganlar bor. Bir hayvonni ismini qo'yib qo'yganlar bor. Bir detalni ismini qo'yib qo'yganlar bor. Yoki umuman boshqa din, boshqa millat, boshqa mentalitetda tanilgan, bizga umuman to'g'ri kelmaydigan odatda eshitsa odam kuladigan ismlarni farzandiga qo'yib qo'yayotgan ota-onalar bor. Shundaylar bilib olinglar. Siz farzandingizni haqqini ado qilmagan bo'lasiz, haqlar ado qilinmasa qiyomatda azobga sabab bo'ladi. Shuning uchun farzand ko'rganda, farzandga ism qo'yishlikda men sizlarga maslahat qilgan bo'lardim, bir o'sha o'zlaringning hududlaringdagi masjidlardagi imom xatiblarga bir qator murojaat qilib, qiz farzand, o'g'il farzand deb turib, o'sha oiladan odatda o'sha farzandni tuqqan ona, otasi, opa-dada, katta buvalar hammalari ismlar aytishadi. Shu ismlarni qog'ozga yozib, o'sha ustozlarni oldiga olib kirib, mana mana shu ismlarni qo'ymoqchi biz desalaring, uni ichida to'g'ri keladigan, o'sha o'zimizni millatimizga, dinimizga to'g'ri keladigan ismni shu ustozlar tanlab berishardi. Shu bilan inshaalloh hammasi go'zal ketadi. Endi farzand ko'rganda ism qo'yishlikdagi xatolarimizdan bittasi meni dadam ismini qo'yasan deb turib oladi. Ota-onalar. Yoki onam ismini qo'yib olasan deb turib oladi. Yoki bolang roza oyida tug'ildi, juma kuni tug'ildi, dushanba kuni tug'ildi deb turib, qanaqadir ismlarni xoslab beradi. Shuni bilib olinglar azizlar.
farzandımız düşen mi, tuğladı mı, dekabr tuğladı mı, Ramazan tuğladı mı, yanvar tuğladı mı, farzandı isim koyuştu ki bunu dahli yok bunlar sen. İsim koyuştu da yana kayta etemen, milletimizge, Müslümançılığımızge doğru keledi isimlerde koyuyorlar. Hayvanlarda ismini koymuyorlar, küllerde ismini koymuyorlar. Cuma günü tuğuldu diyene o isimini koysun diyene bez. Ramazan ayda tuğuldu diyene o şey Ramazan gibi muvaffak isim koysun diyene bez. Yani ki o şey ayollarda aşır ayda koyuşadı. O şey aşır ayda, işte Muharram'da avvalgi 10 küllüğünde aşır ayda namla alışken. O şey künde tuğulsa o şey enge mas isim yok. Bu hata bu. İsim koyuyken de o şey ismi tüfeğiyle farzan birinciden üyelmezsi gerek, şarmanda bulması gerek. Kegin ismi büzük mananı aylata diyen bulması gerek. Şimdi aziz ismi ozu zor isim. Fakat na doğru koyulgen isim sablanadı. Şimdi bunu uzgertiriş kanal buladı. Aziz isim de Abdülaziz deyiladı. Çünkü aziz bu Allah. Al-Aziz deyiladı. Yani hammadan galip zat da Allah. Şimdi bette uzgertiriş deyim ki Abdülaziz deyim namlanadı. Bu düşünme işe içiler. Aziz, uzun ayet bulmuyor. Abdülaziz de var içki. Hazır tamaşabilirlerimizde çünerli buluş için kiçkine bir saval tuğuladı da hayvanlarda ismini koymaları genelde buru oy diyen diye. Ha, o şey ben isimlerde, ha, isimlerde Allah'ı da etme genelim sebebi hazır bu isimlerde içtimai tarmağda etsek bu isimlerde koyulgen halkımız içinde neşte adamlar var da. Şunu için bana küllerde de hep ben, o çünerli adam çün var ya da isimlerde Allah'ı da etme hep ben. Yaman, umumen umuman koyuşluk haram bugün mümkünmez isimler bu. Yani bülerde hazır etsek o. Yerteoti indiğinde bu kürsatı oldu milyonlar adam körü yaptı. O şey milyonlar cemaatli için o şey isimliler çıkardı. Yerteoti indiğinde hıcalatçılığı buluşu mümkün, narazçılığı buluşu mümkün. Şunun için ben isimlerde etmiyorum. Bu hazır saniye mantısını kendim de 20 isim sana veremem. Ben isim de bana. Yani isim de yok yine kança bu. Şunun için yine kayıt ettim. Yani detal ismini, nersan ismini, hayvan ismini, kün ismini koymayla. Ata ana uzunu siler vazifelerini becermeyen bozsun. Baba da kop koyuyen bozsun. Bunu uzgartırış için aza aitiş, aş kılıç, kulağa aza aitiş için derseler yok derse. İlacı bu arca kanuni tamamen şu ismi yamallik için açık ayda aitilip şu ismi Huniyeyken, Natoriyken ismiden üyeli yaptırıp kanuni tamamen uzgartırıp peşin bahsetken mahfub olur. Bu mesela biz ismimiz şuna buldu, manası çatakken, şimdi şuna da isimleylerdi, bu da kifaya kılardı. Ünge aşk kılıç, tötte adam çakırış, bunlar sana şeriyette yok. Qandli diabet. Bu kasallik bilan aziyat chekayotgan aziz yurtdoshlarimizga og'iz suti deya xalqimiz orasida ommalashgan Lactavita mahsulotini tavsiya etamiz. Sababi Lactavita tabiiy shifobaxsh mahsuloti qandli diabetni davolashda, diabet miqdorini pasaytirish va me'yorida ushlab turishda keng qo'llanilib, o'z samarasini berib kelmoqda. Mahsulot foydali vitaminlar va kerakli komponentlarni o'zida jamlagan. Mahsulotni iste'mol qilish orqali siz nafaqat qandli diabet, balki organizmingizdagi immunitet tanqisligi, yurak qon tomir kasalliklari, oshqozon ichak kasalliklari, gripp va shamollash, turli yuqumli va nafas yo'llari kasalliklarini oldini olasiz va davolaysiz. Mahsulotni uyda turib buyurtma bering. Biz respublikamiz bo'ylab yetkazib beramiz. 71 207 30 90. Lactavita, ona tabiatning shifobaxsh siri. Avitsena laboratoriya kompaniyasi mahsuloti. Navbatdagi savolimiz biroz uzunroq ekan, shuning uchun diqqat bilan tinglashingizni taklif qilgan bo'lardim. Assalomu alaykum, shukrullo domla. Birinchi turmushimdan ajralganman. Xo'jayinim menga farzand kerak emas, kerak bo'lsa o'zing boqib ol degani uchun Allohga ahd qildim va so'z berdimki, shu qizimni yetim qilib tashlab boshqa turmush qurmayman. Turmush qursang ham shu qizimni qabul qilgan odam bilan turmush quraman deb ahd qilgan edim. Qizim hozir 5 yoshda. Allohning taqdiri ekan, bir inson farzand ko'rmagan ekan, menga qizingni o'z farzandimday ko'raman deb qo'limni so'radi. Men nikohdan avval aytdimki, Allohning oldida qasam ichganman, keyinchalik qizingni tashlab kel demaysizmi desam, u odam Allohning va domlaning oldida so'z beraman, hech qachon o'g'allik qilmayman, tashlab kel demayman dedi. Ammo qizim yolg'iz o'sgani uchun bolalar bilan o'ynolmay urushib qolib, ularni itarib yuboryapti. Buni ko'rgan erim, qizing avval bunaqa emas edi, qizing jinni ekan, jinniligini aytmagansan, yashasang qizing tashlab kelib yasha demoqda. Hurmatli domla, xo'jayinim erining roziligini olish kerak dedi. Lekin men axir shu qizimni yetim qilmayman deb Allohning oldida so'z berganman. Hozir yana qizlik bo'ldim. Alloh yana farzand berdi. Ammo xo'jayinim baribir qizing bilan yashamayman deb turib olgan. Men nima qilishim kerak endi deyapti. Xo'p. Savol
Hakikaten acayip bekarlık uzun yazılmagan. Şimdi analarga Allah sabır versin ilahım. Şimdi erlerge Allah insaf versin. İnsafsız, vicdansız adam vaadasının üstünden çıkmaydı. Peygamberimiz Aleyhisselam hadisleri var. Münafıklı, belgesi var, üçte belgesi var diyenler. Yapırsa yalan yapırdı, amanet olsa hıyanet kıladı. Vaada verse, vaadasının üstünden çıkmaydı diyenler. Bu birincisi, ikincisi erkeklik vaadası, ayollik vaadasını bizde azal azaldan halkımızı üstün türgen. Erkek misal diyen söz var ki. Bu joyda Allohga va'da bo'lyapti, va'da erkaklik lafzi ketyapti. Ya'ni u nima desiz, masalan shu ona, avvalo Alloh rozi bo'lsin. Hozir mana endi sirbas bo'lganligi uchun aytamiz. O'zini bolasini yirtqich hayvonga tashab berayotgan onalarning guvohi bo'ldik internetda. Yoki mana yaqinda internet tarmog'ida ko'rdim. Odam shaklidagi adashmasam balkim 7 oylik go'daydir. Tashab ketilgan, balkim tirik tug'ilganda tashab ketgan yoki o'lik tug'ilganmi, xullas o'lik holatda topilgan. Go'dak bola, shuning odam shaklidagi. Internet tarmog'ida ko'rib qoldim va yana qancha bolasini tashab ketayotgan onalarni oldida bu ona qahramon ona hisoblanadi. Biz bu onaga nisbatan hurmatimiz cheksiz. Sizdek shu farzandini g'amini yeydigan onalar ko'payib borsin ilohim. Endi bu joyda agar farzandingizni tarbiyalashingiz natijasida o'sha odobini, axloqini, shu qiliqlarini yo'qotsiz, oila tinchiydigan bo'lsa, bolani qanaqadir yojicha qattiqroq gapiribmi, yo ozgina nima deydi, bolaga salbiy ta'sir ko'rsatmaydigan holatda jicha do'q bo'qsa qilibmi, shu bolalarni itarib olayotgani, bolalar bilan ozgina kelishmovchilik chiqib qolyapti ekan-ku, ya'ni urushib qolyapti-da, qo'rqoq bo'layotganda. Shuni bolangizni tarbiya qilib, shuni yo'qotsiz maqsadga muvofiq bo'lardi. Shu holatni eris ko'rmasin. İnşallah shu bilan oila tinch bo'ladi. Yo'q, shunda ham endi yo'qotasan turib olgan bo'lsa, bu joyda endi albatta bu bolani qatkadur berib, tashab, yetim qoldirgandan ko'ra ersiz qolgan afzal turadi. Chunki bunaqangi vijdonsiz er bilan yashagandan buni bolani alohida qilib tarbiya qilib yashagan afzal bo'ladi. Lekin shunday mabodo shu ko'rsatuvda ko'radigan shunaqangi va'dasini ustida turmaydigan erlar bo'lsa, yoki farzandiga, yoki olib kelgan keyingi turmushidan bola bilan kelgan ayolni farzandiga nisbatan xunuk muomala qilayotgan erkaklar bo'lsalar, bilinglar, sizlar payg'ambarni ummatidan chiqib qolgan odam hisoblanasizlar. Kim bo'lsalaringiz, namozxonmisizlar, hoji akamisizlar, kim bo'lishlaringizdan qat'iy nazar, ahli Qur'onmisizlar, ahli ilmmisizlar, umuman farqi yo'q. Chunki payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar: "Man lam yarham sog'irona va lam yaqil kabirona falaysa minna" deganlar. Kim go'daylarga rahim qilmasa, kattalarni hurmat qilmasa, u bizdan bas deganlar. Biz ummat bas deganlar. Yana qaytarib aytaman, umuman bu qo'ying, bitta o'zini bolasi yoki nikohlab olgan ayolini bolasi haqida gap ketmay, umuman 7 yot begona bo'lsin, go'dak bolaga rahmdil bo'lmagan ota, rahmdil bo'lmagan ona u ummat emas bu. Shuni bilib olinglar. O'zlaringni o'nasalaring o'nglinglar. Bo'lmasa aks holda qiyomat kunida azobga sabab bo'ladi shu ishlaring. Dinimizni ko'rsatmasi hech qachon go'dak bolalarga zulm qilib bo'lmaydi. Ular tashlab qoldirib, yeguliksiz, ustuvossiz, qarovsiz qoldirishlik dinimizda juda ham qoralangan narsa. Endi bu oilaga keladigan bo'lsak, sizga tavsiyamiz shu: yo'q, shundoq deb turib oladigan bo'lsa, bunday noinsof, vijdonsiz, labsiz erni tanlagandan ko'ra mana u go'dak bolani tanlab, buni jamiyat uchun, jamiyatimiz uchun asqatadigan bir shaxs qilib tarbiya qilib, shu bolangiz bilan qolganingiz afzal bo'ladi. Yana qayta aytamiz, sizdek onalar ko'paysin safimizda, sizdek fidoyi shunaqangi bolasini, kelajagini o'ylagan onalar, otalar ko'payishini Allohdan so'rab qolamiz. Sizdan Alloh rozi bo'lsin iloh. Endi bu bir ayol kishini tashvishi. Fevral oyining 1-10 kunligida ijtimoiy tarmoqlarda bir psixolog ayolni er nimaga kerak degan mavzuda ma'ruzasi juda tarqaldi. Keng mulohazalarga kerak bo'lsa munosabatlarga ro'bara bo'ldi bu video, rolik. Hatto 90% odamlar bu haqda salbiy fikrlarni ham yo'llashdi. Er nimaga kerak?
bir paytlar himoyachi bo'l kerak bo'lganligi uchun er kerak bo'lgan. O'sha bizga hozir boshimizga er bitgan. Mana hozir hamma narsa qonuniylashtirilgan, texnologiya pul topish kerak bo'lsa, ayol kishi yerdan ko'proq pul topyapti. Er o'zi nima kerak o'zi degan savolda o'sha o'zi tinglayotgan 10-15 ta ayolga singdiryapti yersiz yashab o'tish g'oyasini. Nazarimda bu qanaqadir bir oldindan rejalashtirilgan biz bilmagan bir g'arb madaniyatini chirigan madaniyatini bir targ'ibotchisiga o'xshab qolyapti bu borada. Lekin hozir ham ayollar aynan shu ma'ruza ta'siridan chiqib keta olmayotganlari ko'p ekan. Shu haqida mana shu joyda bir to'xtalib o'tsak. Xo'p, endi bu bunga bir ozroq fikr bildirgan bo'ldik o'zi aslida internet tarmoqlarida. O'sha kuni yaqti ko'rgan kunimiz chunki bu xudo saqlasin agar bu fikrga qo'shiladigan yo erkak yo ayollar soni ko'paysa xudo saqlasin bu jamiyatimizdagi juda ko'p buzg'unchiliklarga sabab bo'ladi. Yetim farzandlar ko'payishiga sabab bo'ladi. Adresi noaniq bo'lgan, ya'ni nikohsiz tug'ilgan tug'iladigan bolalarning ko'payishiga sabab bo'ladi. Xullas hayotimizni qaysir ma'noda izidan chiqishiga sabab bo'ladi. Biz azal-azaldan ham diniy ham milliy qadriyatimiz bu oilaku, oilaga qonunimizda ham alohida kodekslar bor, alohida oila uchun gapirilgan. Endi dinimizda qo'yaring hozir. Men o'zim bilgan narsani agar quvvatim yetadigan bo'lsa 10 soat gapirib to'xtatolmayman. 10 soat bu nikoh, bu oila, bu er, xotin farzandga ota-ona kerakligi, ota-onani kerakligini bir chekiga qo'yib turing. Hatto ota-onani majburiyat qilib qo'ygan-ku bolaga qarashlikni, ta'limi, tarbiyasi, ozuqasi, ustuboshi, uni jismoniy tarbiyasi, jinsiy tarbiyasi, ruhiy tarbiyasi, iymon tarbiyasi, hunar tarbiyasi. Endi bu ota-ona kerak bo'lmasdan hatto Allohning nizomi shu darajadagi hayvonga ota-ona kerak-ku. Hayvonga kerak-ku ota-ona, chunki qaysiki qatta ko'rdik qaysi hayvon bolasini dunyoga keltirib tashlab ketyapti. Hech qaysi hayvon, hatto yirtqich hayvonlar ham ko'rinishi jirkanchlik hayvonlar ham bolasini ota-onasi tashlab ketmaydi, himoya qiladi, boqadi, qaraydi, sovuqdan, issiqdan himoya qiladi. Yoki unga yirtqich hisoblangan hayvonlardan mana ko'zim bilan ko'rdim. Suvdan suzib o'tyapti, kichkina oxuvcha. Unga bitta tumsoq yegani ketayotdi. Ona tumsoq borib, xarid tumsoqni og'ziga o'zini tiqib beryapti. Ona tumsoqni tishlab yeyapti, u bo'ldi, o'limga o'zini mahkum qilyapti. Ona oxuvda kichkina o'sha nuqta nuqtasi bilan oxuv desa kerak shuni. Onasi shu darajada hayvon bo'lib turib, bolam tirik qolsin deb turib, yirtqich hayvonga o'zini qurbon qilib shunday o'sha tumsoqqa shuni og'ziga bordi, tumsoq haligi bilan ovora bo'lib qoldi, bolasi chiqib ketdi. Endi hayvonda bor u mehr, o'sha bolasiga bo'lgan mehr odamda bo'lmasa, Alisher Navoiy bobomiz nimaga aytdilar? Odam bordir, odamlarda naqshidir, odam bordir, hayvon undan yaxshidir. Ha, endi bu inson bo'lib turib, valaqad karromna bani adam, odam bolasining ichida o'sha butun maxluqotning ichida eng aziz mukarrami inson deb tursa, inson bo'lib turib bolaga ona nima kerak, ota nima kerak deb tursa, Alloh Qur'onda men sizlardan ayol erkak qilib yaratib, bir-birlaringni juft qilib yaratdim deydi. Yana Alloh boshqa oyatda nikohlaninglar deydi. Payg'ambarimiz alayhissalom nikoh bu mani sunnatim deydi. Bu nikohlanish, oila qurish, er ayol bilan juftlanishlik bu dinimizning nizomi, Allohning nizomi hisoblanadi. Bu bir, ikkinchisi shu bilan birga erkak ayolni juftlanishligida hayotda davomiyligi turadi bu joyda. Chunki o'sha qo'shtirnoq ichidagi madaniyatsiz madaniyat deyiladi buni. G'arbdan kelayotgan umuman alamoncha madaniyat deb nomlanadi. Bularning eng birinchi g'oyasi shuda o'zi. U g'oya nima desiz? Qizlarni turmushga chiqmasligi, bolalarni uylanmasligi. Shu fikrga ham suyanib qolgan o'sha joydagi yoshlarda hozir. Qo'shtirnoqchida bizda ham bor ekan. Shuni ko'rib men afsus qildim. Shunday fikrlilar bizda ham bor ekan. U ayollarning fikri nima? Turmushga chiqmayman, bola tug'maman deydi. Figurasini o'ylaydi. Figuram buziladi deydi. Bolalar bola deydi, muammo deydi. Bitta millatni
saklanıp kalışı için her bitti millet. Yani dünyada 200'den aşım millet var. Yani bizim Uzbekistan'ımızda 130'den aşım millet var. Her bitti millette saklanıp kalışı için bulmadı, bulmadı digende her bitti aile iki donadan farzan görüş gerek. Bulmadı digende. Şimdi o şey hal, o şey millet saklanıp kalan. Eğer bitteden köre diyen basam diye oynayayım o zaman. Yani hem böyle o zaman kısa kitap kıpırıyla. Yani eğer hatta nasabına bitti bala körse bu dünyanın 50 yılda iki dağdan bitti gelene kalıyor. Bu dünyanın 100 yılda 30 milyon adam 15 milyon geçiyor kalı. Bu anı nasıl bu? Çünkü bitti eğer bitti hatın hiç olmazsa şu saklanıp kalır şu iki de bala körüş gibi. Şu iki de devam etmiş şu. Hiç bulma yani. Eğer bitteden köre diyen basam bitti avlat bari yani 70 yılda alışa değil, bitti avlat. Yani 70-80 kere yaptı adam. 70-80 vavat kılı yaptı. Ha bu dünyanın eğer şuna halat bulunduğun olsa, eğer farzan görmeseydin de koyuyorum. Bu dünyanın bir asırda eğer farzan görüş, umuman kemeyip gittiğin olsa, kere olsa bir asırda bitti millet yok olup geçişi mümkün. Lakin elhamdülillah azal azaldan bizim halkımız balacan halk. Balacanlığını bana şu 41-45. Yıldaki uğruştuyor, o zaman güvah. Yani yakın da bana dünyadaki bazı bir milletler tan alıp uzun çıkış kılıp etti. Biz o şey davardaki milletimiz yiyem karamadı, hiç kimse karamadı. Ne çıkıl millet, ne çıkıl min balanı Uzbek milleti ağızdaki nanını verip baktıdır, tan alıp yapıldı. Demek ki balacan halk bu yanımızda biz. Yani balanı yakışık görmemiz. Çünkü dağılık kalesiz hazır 40 yaştan tepesindeki yaşayken adamlarda ailesinin kalemde 7'de biz, 8'de biz, 9'da biz, 8'de oğul biz, 5'de kız biz değil. Şuna hangi sihir farzandıydı yaşı görüngen halkımız da biz. Çünkü o dinimiz, Peygamberimiz Aleyhisselam etkiler, nikahlanıyorlar, köpeğiler. Çünkü ben kıyamet gününde ümmetimin köplüğümle fakirlenem ben diyorlar. Şimdi bu azal azaldan yana kaytarmayı hemen bu dini ve milli kadriyetimizde mutlak doğru kemiyen gaye, fikir, çünkü de bu. Şimdi bunu bu hakkında Allah'a inşallah to'xtalib yana xalqimizga bir chiroyli tushuntirishni inshaalloh harakatda bo'lamiz. Rahmat. Asosiy savollarga qaytamiz. Assalomu alaykum domla. Alloh mening qo'limni nuqsonli qilib yaratgan, lekin bundan afsus qilmayman. Yaqinda uydagilar meni bir qizga unashtirishdi. Uning ham holati menikiday ekan. Bundan xafa emasman, lekin u tomondagi qizning qarindoshlari menga turli bo'xtonlar va kurakda turmaydigan so'zlar bilan haqoratlashyapti, kamsitishyapti. Sababini bilmayman. Shu masalaga javob bersangiz iltimos, javob uchun oldindan rahmat. Endi nogironligi bor shaxslar ekanda. Lekin kelin tomoni shunday ekan, nimaga bunday bo'lyapti? Xo'p. Bizda bir gap bor. Sen naqshni ustidan kulsang deydi. Naqqosh üstüden külgen bo'lasan deydi. Hakikaten de bana hazır, bana kana güzel yasalgan bana xon. Doğru mu? Hazır şu xonni maqtashimiz, bunu üstesini maqtashimiz bo'ladi. Bu xonni üstüden külüşümüz, üstani üstüden külüşümüz bo'ladi. Ezi, endi bizim naqqoshimiz, bizim yaratuvchimiz, Allah Kur'an'da aytadi, Sa'id bilir, Huvallazi yusavvirukum fil arhami kayfe yaşa. Onayını karnında yatkeniyinde senge haklagen suratı beradigan menmen deydi. Bu yani sizi şun diye hayrallah kalıp, şu sıfatlı belgen, şu avaz, onu at bir çetkiz. Hem bir oğuz, o yüzge haz, o yüzge maz, Allah belgen. Ben geyim şu. Çünkü Allah Kur'an'da insanı men yaratken ben deydi. Halakal insana deydi, insanı men yaratken ben deydi. Ali Tepe'deki ayet, men haklagen suratı men beremen deydi. Yani yaratıcı Allah'a has. Şimdi şu anadan tuğulgende nemedir nuksan bilen tuğulgen insanda kemsiz, erimeye kılıç, üstünden külüş. Kim üstünden külüş şekilde bu? Yani nakkaş Allah, yaratıcı Allah mı? Bu haram, günah iş hesablanadı bu birincisi. İkincisi, Peygamberimiz Aleyhisselam'da hadisler var. Kim kimi kendi halatını erimeye kalıp külse, o şey halatı düşmeyin geçe vafat kımaydı diyelim. Çünkü biz şimdi ileriye etken bulardık. Aynısı bu köprak yaşlarda uçurup kaladı. Ne kadar tuğma, nüksanı var insanlardı. Erimeye kaladı, lakab koyadı. Şimdi ile ihtiyat buluyorlar. Ya oziz, ya bali şimdi halat bu kalışı mümkün. Çünkü kim kimi şuna ağlı kemsizken bosa, erimeye kalıken bosa, lakab koyken bosa, o şey insandan bağırıp, keçirim sorup,
rozilik olishi kerak bo'ladi. Shunda inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Rahmat. Keyingi savol. Hozirda maktab o'quvchisiman. Bugungi kunda juda ko'p sinfdoshlarim va tengdoshlarim ijtimoiy tarmoqdan noto'g'ri foydalanishmoqda. Atrofimizda tarbiyasi buzilgan va shu bilan birgalikda qizlarning tarbiyasini ham buzayotgan yigitlar ko'paygan. Ular shu darajaga yetishganki, ularga tengdoshlarining, ustozlarining va hatto ota-onasining ham nasihati o'tmay qolgan. Hammasini ham emas albatta. Nasihatni to'g'ri tushunadiganlari ham bor, ammo yuqoridagi kabilari ko'p. Domla, shunday tengdoshlarimga nasihat qiling debdilar. Xo'p, va alaykum assalom va rahmatulloh. Avvalo shunday yosh tinglovchimiz, rahmat sizga. Bo'lib ham eng dolzarb mavzu haqida taklif jo'natgansiz. Albatta bunaqangi yoshlarda guvohi bo'lmagan odamni o'zi bo'lmasa kerak. Tarbiya yo hayot yo mamot masalasi deb bekorga aytilmagan. Ulug'larda bir gaplar borki, tarbiyalik bola ota-ona uchun dunyo va oxiratda zaxira. Xalq uchun dunyoda zaxira deyiladi. Bu degani mana hozir biz O'zbekistonimizda 35 milliondan oshiq aholi bo'lsa, xayrullohon, 35 milliondan oshiq aholining ichida nimadir yo'nalishda, sportda bo'ladimi, texnikada bo'ladimi, ilmda bo'ladimi, iqtisodiyotda bo'ladimi, umuman dehqonchilikda nimaiki yo'nalishda bo'lmasin, xalqimiz uchun foydali, yoki shu xalqimizni, O'zbekistonimizni dunyoga tanilishiga sabab bo'ladigan ishlarni qilayotgan yoshlarni shuni ko'ringda tarbiyalik bo'ldi. Lekin aksi. Ya'ni yomonlik bilan ko'rsatayotganlar bular tarbiyasiz bolalar hisoblanadi. Endi xo'p, bu bunaqangi hozir o'quv dargohlarida, maktabda, oliygohlarda o'qiyotgan yoshlarning ichida bunaqangi yoshlar ko'proq desak-ham biz adashmagan bo'lamiz. Bo'lib ham bolalarni shunday bolalar borki, qizlarni tarbiyasini buzilishiga sabab bo'lyapti. Bo'lgani jinsiy tomonga ishora bo'lyapti bu narsa. Va shunday deb bilaman. Shuning uchun bu bevosita ota-onalarga bog'liq. Shu tarbiyasiz bolalarni ota-onasi qiyomatda javob beradi. Nimaga desa, chunki o'zini vazifasi bo'lgan tarbiyani bolasiga bermaganligi uchun. Shuning uchun biz ota-onalar biz kelajakda bundan ham tinch, bundan ham totuv, bundan ham osuda, bundan ham to'q, bundan ham rohatda yashashni xohlaydigan bo'lsak, olamni yaxshi bo'lishini xohlasang deydilar. Hasanul Basri bolangni tarbiyasiga e'tibor ber deganlar. Shuning uchun biz iltimos qilgan bo'lardik ota-onalarga, tarbiyaga jiddiy e'tibor beringlar. Farzandim o'qiyapti ekan, uzoq joylarga, boshqa viloyatlarga berib yuborib bolam yotoqxonada yotibdi, endi o'qiyap bir haftada bir yakshanba kuni kelib qo'yadi deb nazoratsiz qoldirmasdan mana hozir xudoga shukr texnika rivojlandi, video vizit degan, ya'ni video orqali gaplashadigan sharoitlar bor, telefon orqali kunda bo'lmaganda mayli o'sha qizimiz, o'g'limiz o'ziga esiga kelmas, lekin otami, akami, ukami, amakimi kim bo'lsa ham kelibsa bir kun 10 mahal telefon qilishiga. Falon joydaman desa, qani u joyda ovozi eshitilmayapti, nima bo'lyapti, qana bo'lyapti degan ma'noda shularni tergash kerak bo'ladi. Sabab endi bu ukamiz aytgandaqa shunaqangi tarbiyasiz bolalar, hatto ota-onasini ham gap ta'sir qilmaydigan bolalar, etdi o'ti indinga o'qi, o'sha joyda diplom olib, qaysidir joyda bir rahbar bo'lib, yo yordamchi bo'lib, yo xodim bo'lib borsa, o'zini kasbiga, yoki o'sha joyda ishxonasidagi xodimlarga, xo'jayinga vafodor kadr bo'ladimi? Hech qachon bo'lmaydi. Xiyonatkor bo'ladi. Shuning uchun biz aytgan bo'lardik, bir-birlarga nasihat qilinglar. Alloh Qur'onda bir-birimizni yaxshilikka chaqirib, yomonlikdan qaytarishimizni bizga buyurgan. Shuning uchun bir-birlarni yaxshi yo'lga chaqirib, nasihat qilinglar bir-birlaringga. Bir-birlarni yomon yo'ldan qaytaringlar va shu bilan birga men shunday talabalar bahonada aytmoqchiman. Shunaqangi o'quv dargohlarida ma'naviyat degan darsliklar bor, odobnoma degan, odob axloqqa tegishli darsliklar bor. Shuning uchun shu darslarga yoki bundan darsdan tashqari qanaqangi davra suhbatlari uyushtirib, ma'rifatli, bilimli, hayot tajribasini ko'rgan shoirlardanmi, yo bir qanaqadir bir faxriy odamlarimizdanmi, imom xatiblarimizdanmi, shu o'zlarini o'quv dargohlariga chaqirib shunaqangi davra suhbatlarini ko'p-ko'p qilib tursalar, inshaalloh as-suhbatu muassiratun deyiladi. Suhbat albatta o'z ta'sirini ko'rsatadi inshaalloh.
İnşallah. Mana shu savolga sizga qo'shimcha, mana ham o'sha sizga oxirida bergan tavsiyangizga qo'shimchasi, maktabda o'zida yaxshilik sari ko'rsatuv tashkil qilinglar sizlar ham, to'g'rimi? Ha, inshaalloh. Yaxshilik uchun xudo xolasa. Mening savolim shundan iboratki, deya boshlanadi savol egasi chiroyli e'tiroflardan keyin. Rahmat ijodkorlarga bo'lgan e'tirofingiz uchun. Xo'jayinim bilan bir masalada tortishib qoldik. Ya'ni turmush o'rtog'im aytayaptiki, agar otasi farzandini, masalan, yo qizini yoki o'g'limni oq qilgan bo'lsa, ana shu farzand endi namoz o'qisa ham qabul bo'lmasmish. U endi do'zaxga tushadigan, tushi aniq ekan. Bu aniq deyishyapti. Mening fikrim esa Alloh kimki tavba qilsa kechiradi. Namoz, roza, zakot amallari farz-ku. Shunga iltimos javobni kutaman. Biz hozir Sankt-Peterburgda istiqomat qilamiz. YouTube orqali ko'rsatuvlaringizni qoldirmay ko'rib boryapmiz. Ishlaringiz rivoj tutdilar. Xo'p, avvalo safarlaring behatar bo'lsin. Sankt-Peterburgda mana o'sha joyda safarda musofir bo'lib yursizlar ekan. Ishlaringizga Alloh barakot bersin. Yurtimizdan ketgan barcha musofirlar eson-omon, xursandchilik bilan o'z yurtlaringa, o'z oila bag'rlaringa yetib kelishingizni Allohdan so'rab qolamiz. Endi bu savolga keladigan bo'lsak, albatta ota-onasiga oq bo'lishlik, Xudo saqlasin. Eng katta gunohi kabira, yomon ishlardan Allohning g'azabi keladigan ishlardan biri hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhissalom ota-onasiga oq bo'lgan inson hatto jannat hidini ham hidlamaydi deganlar. Bu ota-onaga oq bo'lishning yomonligi haqida ancha gapirish kerak o'zi aslida. Qancha gapirsak shuncha oz, chunki ota-onaga oq bo'lishdan panoh so'rash kerak. Bu juda yomon narsa. Chunki bizda bir gap bor, azal-azaldan ota-onasini norozi qilgan odamni kasasi oqarmaydi. Bu degani ishida, hayotida barakot bo'lmaydi degani. Bu haqiqatan ham to'g'ri narsa. Payg'ambarimiz alayhissalom hadislaridek, agar hadislarga qaraydigan bo'lsak, ota-onasiga oq bo'lgan insonda oxiratda bizda bir majoziy gap bor, oxirat kuyibdi deydi. O'sha oxirat kuyibdi deganda, Xudo saqlasin, shu oxiratda unga rohat yo'q degani. Bu yomon narsa. Endi bu joydagi bu akamiz bilan bu opamiz oralaridagi bir-birlar bilan bir tortishuv masalasidagi gap, ya'ni ota-onasiga oq bo'lgan odam namoz o'qimasin ham baribir do'zaxga tushadi. Alloh Qur'oni Karimda aytadiki, "Sa'idullar la taqnatu min rahmatillah, mani rahmatimdan noumid bo'lmanglar" dedi. Alloh men hamma gunohni kechiraman dedi, shirkni kechirmayman dedi. Alloh Qur'onda va'da bergan o'zini bandalar tavba qilsa tavbalarini qabul qilib gunohini kechirishligi haqida g'afurur rohimman deydi. Men mehribon, kechirimli zotman deydi. Endi ota-onasiga oq bo'ldi, bo'ldi, tamom bo'ldi degani emas bu. Endi xo'p, agar ota-onasiga oq bo'lganligini, ota-onasini ranjitganligini sezgan farzand ota-onasi tirik bo'lsa zudlik bilan o'sha zahoti ertaga ham qoldirib bo'lmaydi, ertablan ham deb bo'lmaydi. O'sha kuni, o'sha soat, o'sha daqiqa ota-onaning oyog'ini tagiga yotadimi, uzr so'raydimi, yig'laydimi, kechirim so'raydimi? Ota-onadan nima qilsiz men rozi bo'laman, mendan rozi bo'lasiz degan ma'nodagi nima qilib bo'lsa ham o'sha ota-onaning ko'nglini topib qaytib rozi qilib olishi kerak bo'ladi. Xo'p, ota-ona o'tib ketib qolgan bo'lsa-chi, deyiladigan bo'lsa ota-ona o'tgandan keyin ham farzandlar yaxshilik jo'natib tursa bo'ladi. Bu degani inson hayotida yordamga muhtoj bo'ladi, ozuqaga muhtoj bo'ladi, kiyim-kechakka, moddiyotga muhtoj bo'ladi, jismoniy quvvatga muhtoj bo'ladi. Endi shularda xizmat qilib, shu narsalar orqali ota-onamizning xizmatini qilamiz. Endi vafot qilgan ota-ona endi chiroyli yaxshi ishni savobiga muhtoj bo'ladi. Ana endi mabodo shunaqangi ota-onasi o'tib ketgan, o'tib ketib qolgan farzandlar bo'lsa, lekin ota-onasi undan ranjib vafot qilgan bo'lsa, sizlardek farzandlarga dinimizni nasihat shuki, siz birinchi o'rinda pokiza, ibodatda, chiroyli duolarda, ota-onangiz haqqiga chiroyli duolarni qilib, besh mahal namozda Allohumma g'firli vali validayya degan joyi bor. Ya Alloh, meni kechirgin, dadamni kechirgin, onamni kechirgin degan duolar bor. Bu bittasi. Agar moddiy tomondan imkoningiz yaxshi bo'ladigan bo'lsa, moddiy tomondan qiynalgan, yetim, kasal, uysiz, joysiz qiynalib yurgan, xullas yordamga moddiy tomondan muhtoj bo'lgan odamlarga savobini ota-onamga deb bag'ishlab, masjidgami yo bir talabani kontraktini to'lashgami
Şu yaxşı yollarga maddi tamamdan yardım bir şu sahablarda cönetsiz inşallah. Xudo xolasa ota-onangiz albatta sizdan rozi bo'ladi. Endi ota-onasi norozi bo'lgan odam bo'ldi, ibodat ham qilmasin, ishtima qilmasin deyishlik bu shariatimizga mutlaqo noto'g'ri hukm hisoblanadi. Shuning uchun shariatimizni to'liq o'rganmagan birodarlar, men sizlarga men tavsiya qilgan bo'lardim. Bu dinimizni talabi, endi men sizga talab qo'ya olmayman. Lekin bu dinimizni talabi, dinni bilmaganlar iltimos dindan javob qilib birovga gapirmasligingizni sizga maslahat qilgan bo'lar edim. Rahmat domla bugungi mazmunli suhbat uchun. To'g'ri, oz savollar, lekin bu har bir savolga keng va atroflicha to'xtalishimizni o'zi minglab odamlarni, millionlab tomoshabinlarimizni qiynab turgan o'sha ichidagi savollarga javob hosil qildi desam mubolag'a bo'lmaydi. Inshaalloh. Inshaalloh bu yaxshilik sari ko'rsatuvimiz o'z nomiga monand yaxshilik sari ildamlashdi, davom etaveramiz. Bugungi mana shunday bir qimmatli vaqtingizni ayamay juma oqshomida mehmonimiz bo'lganingizdan xursandmiz, sog' bo'ling. Alloh razı olsun. Salomat razı olsun. Endi bu joyda hani bizda bir gap bor-ku. Songa ishlamagan, sifatga ishlagan. Ha, desa mana o'zingiz ham oldingi ko'rsatuvimizni e'tirof qilib aytdingiz, 5000 dan 10000 gacha bo'lgan savollar. Biz shu tomoshabinlar bu sifrlarni havodan olmayapmiz. Haqiqatan ham o'sha televideniyada ko'rsatilayotgan manzilimizga savollar haqiqatda minglab, 10000lab desak ham bo'ladi. Savol to'xtovsiz kelyapti. Bu bir tomondan xursandchilik, bir tomondan deganim xalqimiz bu ko'rsatuvni ko'ryapti. Xalqimizda savollar anchagina talaygina o'zini dinini yaxshi yomonni ajratishga harakat qilyapti degani. Bu xursand qiladigan holat. Lekin ba'zi bir savollarda hali bir odamni ranjitadigan holatlar ham bor. Endi nima demoqchiman? Atiga 6ta savol o'qildi-yu, bitta bo'lishi mumkin, bitta ko'rsatuvda 110 ta savol o'qib bo'lishi mumkin. Masalan, mana bitta savolni oladigan bo'lsangiz, oq bo'lgan farzand namoz o'qimasin, foydasi yo'q deyapsiz, yo bu kishining gaplari noto'g'ri. Keyingi savolga o'ting. Bunaqa-bunaqa, keyingi savolga o'ting. 100 ta savolga bemalol 40 minutda javob berib bersa bo'ladi. Assalomu alaykum. Erim ichib kelyapti, bolalarni oldi ichib o'tirib nima qiladi? Bu noto'g'ri ish. Bo'l, javobga o'ting. Bu bo'lmaydi bu. Alloh Qur'onda fas'alu ahladzikri in kuntum la ta'lamun degan. Bilmasalaring biladiganlardan so'ranglar dedi. Endi bu nima degani desa, so'ralayotgan odamni zimmasida anchagina mas'uliyat bor. Bu biz berilayotgan savollarga, berilayotgan javoblarda oldida birinchi o'rinda diniy idoramiz bor. Bizi viloyatdagi vakilligimiz bor, Farg'ona viloyat bosh imomlari bor, ustozlarimiz bor, ahli ilmlar bor. Bularda oldidagi mas'uliyatimiz, keyin shun bilan birga qiyomatda Robbimizga javob berishimiz bor. Shuning uchun biz batta songa emas, sifatga e'tibor berilyapti. Mayli bitta savol o'qilsin, aziz birodarlar, bitta savol o'qilsin. Mayli shu ko'rsatuv bog'ohida 1 soat, bog'ohida 50 min, 40 min bo'lsa, mayli bitta savolga 1 soat javob bo'lsin, lekin shu savol haqida qaytib hech kimdan savol kelmasin, to'liq tushunsin. Ha, yo'q, bo'ladi, bo'lmaydi bilan bo'lmaydi. Nimaga bo'lmaydi? Nimaga bo'ladi? Va bunga nima qo'shimchalar bor? Shunaqangi atroflicha kengroq haligi kurgazorni keng qilib, tushunarliroq qilib javob bersak, shunda biz maqsad hosil bo'ladi. Shuning uchun hali ba'zi birlar savollarni sanab o'tiradiganlar ham bo'lar ekan, 6 ta savol bo'ldi, 9 ta. Bitta bo'lsin. Qo'ying 9 ta, bitta bo'lsin. Men fikrim shu. Ko'p savolga qisqa javob bergandan ko'ra ozgina savolga keng javob berishi ko'rsatuvimizni maqsadi shu. Shuning uchun inshaalloh bundan keyin ham shuna davom etadi, xudo xolasi. Faqat sizlardan bizning iltimosimiz doim duolaringizda bizni jamoamizni va bizni haqqimizga duo qilib tursangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Rahmat e'tiboringiz uchun. Muxlislarimiz, duoga muhtoj do'stlarimiz, musofir yurtda yurganlar bir chiroyli duo qiling domla. Alloh avvalo o'zingga hamd sano bo'lsin, payg'ambarimizga durud va salovatlar bo'lsin. Allohim Parvardigor safarda yurganlarni safarlarini behatar qilgin, ishlariga fayz barakotlar bergin. Amin. Eson omon xursandchilik bilan o'z vatanlariga, o'z oilalariga qaytib kelishlarini Allohim o'zing nasib qilgin. Hammalarimizning hojatlarimiz bor, hojatlarimizni ravo qilgin, mushkullarimizni oson qilgin.
aramızda ailemizde keseller bu sözün şifa vergin. Amin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in bir rahmetki. Kelgusi cuma akşamı yine şu manzilde uçura çünkü hayır salamet bölün. Rahmet. Rahmet. Sağ ol yine rahmet. Ko'rsatuv homiysi Lactavita. Ona tabiatning shifobaxsh siri.